Hammaga assalomu alaykum. Bugun cheslaymiz 16 dekabr, soatimiz kunduzgi 1dan 1:30lar bo'lib qoldi chamamda. Xudo xolasa. Hozir qaragan paytda 1:20 nechchamadi. Xo'p, boya qo'ygan videomda ko'rsatib o'tgandim. Xunojinlarda mana xudo xolasa endigi navbat bizda o'sha hozir nalechida sotuvda bor Aberdeen Angus ho'kizchalarini ko'rsatib o'taman. Так что вот так вот идёт. Xo'p. Bizda hozir borlari mana shu. Bu yerda 30 tadan sal kamroq qolgan. Bularning orasida 2 dan sotilgani bor. Xudo xolasa bugun buni ham chiqarib yuboramiz. Mashina jo'natadigan bo'lsa, mana orqasidan ko'rinishlari boya telefon qilgan akalarimiz ham shu orqasidan ko'rinadigan bir bemalol video qilib beringsizlar, tashlaysizlar. Ba'zi bir videolar to'liq tushmagan degandi. Imkon qadar o'sha to'liqroq ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Endi to'g'ri tushunasizlar, biz ham toza unaqa mana uni qoyillatib yuboradigan darajada video ololmaymiz uni. Eplayapmiz sekin-sekin. Xudo xolasa mana yomon chiqmayapti. Mana aka-ukalar, xudo xolasa Aberdeen top tozalaridan so'raganlar uchun hozir o'sha sotilgan metkop qo'yaman. Shu kelgan odamlar tanlab, "Siz mana shu sotilgan ekan" emas. Bu yerda ikkita sotilgani, o'rtachasidan sotilgan, uni ham bittasi xunojin bo'ladi. Shuning uchun ana orqa korobkalari deydimi? Shunaqa joylari xullas. Manzil emas, Jizzax viloyati G'allarol tumani, Solin qishlog'i. Ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Sababi telefon ham baribir joydaqa olib bera olmaydi. O'shaning uchun kelib ko'radigan bo'lsalaringiz, xudo xolasa hammamizga ham qulay bo'ladi. Yeb-ichlarga keladigan bo'lsak, yeb-ichlari joyida, sog'liqlari joyida, hammasi bular privka qilingan, hamma yoqdan chiqqan. Nima tab bosib o'ramiz. Aha. Bozorni bersin. Bozorni bersinmi? Bo'ldi. Mana akamizdan xudo xolasa chesni obzor deydi-yu. Xo'p, mana akalar, imkon qadar xudo xolasa kesalaringiz yana ham yaxshi bo'ladi. Hey. Ham o'zim eng yoqtirgan parodalardan bittasi bular. Aberdeen Angus. 2,5 oydan 7 oy, 8 oylik bitta ikkita bor bo'lishi mumkin, lekin u ham unaqa emas. Chunki biz olgan paytimizda ular dokumentatsiyasi hamma yoqni ko'rib olganmiz. Dokument o'shanga qarab qilinadi. O'shalar to'g'ri ko'rsatilmaydigan bo'lsa, ozgina bir kichkina xato bilan siz ancha-muncha pulga tushishingiz mumkin. Vazbirat degan narsa juda ham yomon. Bu soha bilan shug'ullanagan insonlar juda ham yaxshi biladi buni qanchaga tushishini. O'shaning uchun imkon qadar bularning dokumentatsiyasi top toza qilinadi. Kechalaringiz ko'rsalaringiz xudo xolasa ustida narx-navosini gaplashamiz. Hozir men sizga mana bu narxni aytib qo'yadigan bo'lsam, mabodo sotilib ketsa yoki mabodo siz ko'rgandaqa sochim bo'lib chiqmasa telefonda, kelsangiz ko'rsangiz mana shuni o'ziga, buni o'ziga, uni o'ziga qarab gaplashaveramiz.